Elimizga xizmat qilgan odamlar shu bugun ham mani nevarasini uylantirib, uyiga kelin kelib keldi. Kelinning nasib bo'lsa oyog'i tushumli bo'lsin, boshi omon bo'lsin. Xudoyim taolo ikkoving qo'sha qaringlar. Eng Xudoyim yaxshi narsalar sizlarga ota aylasin. Kelajakda nasib bo'lsa sizlardan o'ngan farzandlar o'zlaring ota enalaringga, qayna qaynotalaringga, butun elimizga, xalqimizga, hurmatli prezidentimizga, quvvatli Turkmaniston vatanimizga eng bir kerakli, foydali farzandlar bo'lib yetishinglar. Nasib bo'lsa kelajakda shu güler yuzlaring so'lmasin. Xudoyim nasibalaring bundan ham ortiq bo'lsin, rizqlaring mo'l bo'lsin, kelajaklaring porloq bo'lsin. Hamisha shu uylaringda to'y bo'lsin. Endigi yil nevara to'yini ham to'ylab o'tirmak hammamizga nasib aylasin. Shu yerda o'tirgan qora ko'zlar hammalaringizga to'y bo'lsin, rizqlaringiz mo'l bo'lsin, kelajaklaringiz porloq bo'lsin, farzandlaringizning baxtiga quvonmoq muyassar qilsin. Hammalaringizga shodlikli turmushda yashamoqni orzu qilaman. Shu bugun oqshom Qudratovlarnikida mana shu jannat to'pari aydim aytib elimizni shodlantiradi. Mana qizimiz Uljamolay, mana chiroq berayotgan yigitlarimiz hammasi shu to'yda o'zlaringizning saldamli qo'shantlaringizni qo'shingizlar, yaxshi o'ynangizlar, to'yni yaxshi olib boraylik. Nasib bo'lsa Xudoyim taolo endigi yil nevara to'yini ham to'ylab o'tirma hammamizga nasib aylasin. To'ylaringiz qutli muborak bo'lsin. To'ylaringizni ochiq deb e'lon qilaman. Xudoyim taolo eng yaxshi kunlarni hammamizga nasib aylasin. Rahmat so'z berganingiz uchun. To'yni yaxshi olib borasizlik degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bugungi to'ylarimizni, to'yimizni chiroyli qilib ochib berganlaringiz uchun sizlarga ham sihat salomatlik tilaymiz. Yaxshi niyatlaringizga har doim farishtalar omin desin. Umringizning so'ngigacha g'amlar ishi qoqmasin. Qayg'u hasrat izlasa ham uyingizni topmasin. Astonangiz xatlab kirsin, mehr ila muhabbat, omad ila baxt ham kirsin. Doim bo'ling salomat. Endi bo'lsa Eldarjon kuyovtiramizdan iltimos qilamiz. Layloxonning oydek yuzlarini ochib qo'yishlarini. Marhamat. Kelin-kuyovlar, joylaringizni egallangizlar. Mana o'zingizga ko'z qo'yganday bir-birlariga munosib ekan, kelin-kuyovlarimiz ko'z tegmasin. Bosib kelgan qadamlaringizga hasonat, xushbaxt bo'lingizlar deymiz. Mana bugun sizlarning xizmatingizda aziz mehmonjonlar, san'atkorlarimizdan Shozomon ukamizning rahbarligidagi Jannat guruhi hamda Nazli studiyasi, Xalashdan kelgan davramizni bezak berib turgan bezakchilarimiz, to'y bezaklari va men sizlarning xizmatlaringizga hozir va nozirmiz. Shunday ekan barchangizga yaxshi kayfiyat tilab azizlar to'yimizga boshlaymiz. Navbatni san'atkorlarga berib keng davramizga siz kelgan mehmonlarni, Ko'ytan uvosining qariboshlarini, Eldarjonning, Layloxonning jon-jon degan qarindoshlarini chorlab qolamiz. Marhamat. Neye besli yardı, bak misal kuvardı. Lütfi xasta ayollar. Gül kabi chehratin unutma judo. Gül kabi chehratin unutma judo. Jigi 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 furqating turur meni marabo. Jigi jigi ko'nglim olib yashirmag'il bahri xudo. Jigi jigi furqating turur meni marabo. Jigi jigi ko'nglim olib yashirmag'il bahri xudo. Jigi jigi. Encik kızını topta adresi yok. Özledim elimi tapmadım ben seni, matemsiz yaşamak yok. Başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti şan görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Hem yali başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti on görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Baldan mı, şekerden mi? Aytsana sen nereden geldin? Gülden mi, gümüşten mi? Ayt nereden aldın görkün? Sen yalıba mı, bana aytsana? Men deli deli, oğlum deli. Sen yalı başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti şan görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Hem yalı başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti onu görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Sen yalı mı bana aytsana? Men deli deli, oğlum deli. Sen yalı başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti şan görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Hem yalı başka var mı ayda kimin yari? Balyalı başka var mı hem divana deli? Aklım başımdan gitti on görenim beri. Menden ol hiç kimi ol kimin yari? Hasta vücudumni meni o'rtadi bir yon. O'lguncha